Obba jiyani. 7 yil deganda bir keluvding. Bu dardisar buzilishini qara. Hormang, Ikrom aka. Ah, salomat bo'l. Yana bir sen kabi janon borligiga ishonmasman. So'zingdek so'zlari dono borligiga ishonmasman. Kel, Laylo. Nima bo'ldi? Ya, o'zing bir ko'rib bergin. Hozir boplaymizda. Axir bu qiz bola-yu. Hozir qara, boplaydi. Bu Ko'rasan. Xo'sh. Qani, mashinaga o'tiringchi. Xo'p. Xo'sh, bu toychoqga nima bo'pti? Yoqing. Va. Nima bo'pti? Termostat yetib ketdi, tozalab qo'ydim. Yuradimi? Yuradi, lekin uzoqga bormaydi. Ha, Ertaga shahardan zapchastlar keladi. To'g'irlatib olasiz. Bo'pti, yop. Haydang. Ey, o'tir. Boylari zebo Ey, Wow! O'tirasanmi? Shu. Hop. Og'zing ochiladi. Nima, qiz bola ko'rmaganmisan? Va. Yo'qmi shaharda qiz? Nima, qiz bola ko'rmaganmisan? Va. Yo'qmi shaharda qiz? Ha, jiyan, Ah, yoqib qoldimi deyman? Ha, yo'q, e. Tanidingmi o'zi? Yo'q. Laylo-ku. Qaysi Laylo? Yoshligingda kaltak yugurarding-ku. O'sha Laylomi? Ha. Becharaga qiyin bo'ldi. Onasi o'tib qolgandan keyin otasi ichkilikka berilib ketdi. Hozir otasini ustaxonasini o'zi yurg'izyapti. Rostdan. Ha. Shaharlik qizlardan keldimi? Ha, yo'q. Ibrat Akademiya. Ibrat aka? Ibrat aka emas, Ibrat Akademiya. Ingliz tilidan dars qiladigan vaqtim bo'ldi shekilli shunga. E? Shaharga qaytasanmi? Ha, yo'q, onlayn o'rgansa bo'ladi, xohlagan joyda. I. Shunaqa qilsa ham bo'ladimi? Ha? Qarada lekin. Onasi! Oo, Onasi! Shu yerdaman, kelavering. Assalomu alaykum. Sanjar! Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, kelin? Ö, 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 ö. Yaxshi. Ö, bo'ldi. Meni ham bunaqa o'pmagansan. Oh, tog'a, hamma narsa o'zgarsa ham shu qopda. Qo'rqma, tushib ketmaysan. Aniqmi? Bo'lmasa o'tib keling. Bor, bor, bor. Katta bo'lib qoldi. Katta bo'lib qoldi. Menga qara. Ana xo'roz so'y, jiyanga bitta bilan baqa bering. Dadasi, uni o'g'lingiz katta qilyapti. Bor, ey, jiyandan ustunmi? Bor. Boshqasini olib beraman. Voy, Sanjar. Alla pamami. Bo'ldingmi? Vazir, hokim, oliygoh rektori, Qarada lekin. maktab direktori va Qara. boshqa mas'ullar hududdagi yoshlarni til hamda o'rgatdi. O jiyanim ey. Qalaysan? Qo'lingizni yuving. Voy. Hop. Kap katta bola bo'lib qolsan, a, Suhrob? Ha, Katta bo'lsang kim bo'lmoqchisan? Ingliz tili ustozi. Bo'l. Zo'ru, ingliz tilini o'rganyapsanmi? O'rganayotgandim, to'xtatdim. Nimaga? Ingliz tili ustozimiz maktabdan ketdi. Yo'q, ey. Xafa bo'lma. O'rgataymi ingliz tilini? Ingliz tilini bilasizmi? Qara. Bitta zo'r narsa bor. O'zim ham o'rganyapman. Ibrat Akademiya. Mana. Yura qachon. Qayerga qarayapsiz? Unda bor. Bor. Hop. Tanimadi deb o'yladingmi? Har bahor yo'lingda Sanjar, kutaman. Men Ahdiga haligi Tushir. Mana qara. Yura jonivor. Qayerga qarayapsiz? Hozir kelaman. Xo'p. Faqat tog'amga aytmagin. Aytmasa ingliz tilini o'rgataman. Xo'p. Kelishdikmi? Kelishdik. Bo'pti. Kimsan? O'zing kimsan? Nima qilyapsan bu yerda? Senga nima? Nimaga Layloni kuzatib yuribsan? Nima sendan so'raymanmi? O menga qara. Qo'y Biror yuboru. marta Layloni kuzatganingni ko'rsam, Nima bo'ladi? Tig'ing chiqaraman. Ko'p gapirma. Ay! Laylo? Menga qara Qosim. Menga himoyachi kerak emas. Tushunarlimi? Endi sur. Laylo? Bor. Sen nimaga meni kuzatib yuribsan? Ha? Ha? Men haligi do'konga chiquvdim. Unda bor. Bor. Xo'p. Tanimadi deb o'yladingmi? Har bahor yo'lingda Sanjar, kutaman Men ahdiga haligi men Laylo, dadang. Yurakda asragan gapim bor. Voy xo'rozim, voy xo'rozim. Oyoqlaringdan Xo'rozim deydimi? Seni nima qilishdi? Voy. Bismillah. Oljan, katta-katta ol. Xo'p. Tog'a, Suhrob nima ovqat yemayapti? Ishtahasi yo'q. Ol. Boya boya kelganimda yig'layapti o'zi, tinchlikmi? Yaxshi ko'rgan to'g'ini so'yib qo'ydik-da. Ey. Tovuq emas, xo'roz. Bo'pti-da, nima bo'lsa. Men boqqanman, ol, yever. Men hozir kelaman. E, ol. Ol ey. Sizlar bemalol yeveringlar, hozir kelaman. Yesangchi. Bor men. Hamma gapni gapiraverasanmi? Nima dedin? Tovuq emas, xo'roz. Oldin farqiga bor. E, bilaman. Qarada lekin ey. O'yin o'ynayapsizmi? Yo'q. Ingliz tilini o'rganyapman. E, qanaqa qilib? Aytdim-ku senga boya. Ibrat Academy. O'yin o'ynab o'rgansang ham bo'ladi ingliz tilini. Qara mana. O, ana, ko'rding? Ingliz tilini shunaqa qilib o'rgansang bo'ladi. They are, he is, she is, we are. Ko'rdingmi? O'ynab ko'rchi. Mana, Qani, bering qani. qara, so'zlar. Ibrat aka yoshlarga keng imkoniyatlar yaratib beryapti. Dadasi? Voy, Sanjarjon Suhrobga ingliz tilidan dars o'tyapti. Endi bizni o'g'limiz ilmli bo'ladi. Nima? Men Sanjarni Nima qilmoqchisiz? bolamni miyasini zaharlamasin. Nima deganingiz bu? Bolamiz o'qimishli bo'lsa yaxshi-ku. Shaharga boradi, dunyo kezadi, ilm oladi. O'rganmasin. To'g'ri bo'ldi. Men uni jiyanim Xo'sh, desam, endi u katta dushmanim ekanda meni. Menga ko'rsatib qo'yaman. Qani o'zi? Chaqir bu yoqqa. Aka, aka. Qilgani uni. Iltimos. Meni bolam. Ah, mana. Meni bolam hech qayerga bormaydi. Mana, Tushundingmi? mana. Bormaydi. Mana buni Tamom, bosing, vassalom. Mana. Bo'ldi, ovozingni o'chir. O'chirmayman, O'chir nega ovozingni. o'chirar Sen ekanman? Eshitgim yo'q. o'yinini o'ynab tur, xo'p? Eshitgim yo'q Hozir. seni. Bolamiz o'qimishli bo'lsin, shahar ko'rsin deyman. Men shundan qo'rqaman. Bizga o'xshab mana shu qishloqlarda qolib ketsinmi? Yo sizga o'xshab qo'rqoq bo'lsinmi? Seni, seni. Tog'a. Nega bolamni miyasini zaharlayapsan? Yo'q, men shunchaki ingliz tilini o'rgatayotgan. Agar shu maqsadda kelgan bo'lsang, bor shaharingga. Tog'a. Bor. Yo'q, kelay, ayting men. Bor! Boring Sanjarjon, boring. Sanjar. Sen mendan xafa bo'lma. Xafa bo'lma. Lekin ertaga bu shaharga ketaman desa men nima qilaman? Nima qilaman? Ey, 10 yilda tilab olgan bolam. Ha, qolaversa meni ham qo'limdan ishimni kimdir olish kerak-ku. Endi tog'a. Nima tog'a? Nima tog'a? Abdulla akani o'g'li 10 yil oldin ketgan. Yo'q bo'lib ketgan. Daragi ham yo'q. Seni onang. Ey, qisqasi, shahar bo'lmaydi. Meni boshimni qotirma. Boshimni qotirma. O'zgani ham to'g'ri aytgan ekan. Siz rostdan ham qo'rqoq ekansiz. Sen tushunmayapsan. Siz tushunmayapsiz tog'a, umuman tushunmayapsiz. Siz bolangiz bilan biror marta gaplashib ko'rdingizmi? O'zini maqsadi haqida so'radingizmi? Bu shaharda qolib ketmoqchi emas. O'qib kelib o'zini qishlog'ida dars bermoqchi ingliz tilidan. Gaplashib ko'ring bir marta bolangiz bilan. Dada, so'z beraman. Shaharda qolib ketmayman. Qishlog'imizga kelib dars beraman. Bo'pti. O'sha ingliz tilini o'rganish uchun nima kerak? Bitta telefon. Bo'ldimi? Xo'rozni yeding. Bitta qo'yni ham sotarkanmiz-da. Ikrom aka. Qo'y, Ikrom aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yangi termostat kelgandi. Shuni aytgani chiquvdim. Otasiz-a? Ha, boraman. Men ustaxonada bo'laman. Ha, tushundim, bor. Ketyapman. Ha, bor. Tavba qildim ey. Tog'a. Ha. Mashinangiz bilan boring. Ha? Ha, endi siz qo'y sotgani borasiz-ku? Yo, ha? Endi vaqtingiz bo'lmaydi-yu, qo'y sotishga borasiz-ku, o'shanga men o'zim boraman. Yo, o'tgan safar Shokir akani darvozasini bir hafta to'g'riladim. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'rganganman tog'a. Bering. Molni sotmaymanmi? Sotmaysiz? Qo'y sotsangiz bo'ldi. Qaradi lekin. Bo'ldi. Qaradim. Bo'pti, yaxshi borib kelinglar. Dada, qo'yni sotishga boramizmi? Qo'yni ham sotamiz, mana bu itni ham sotamiz. Yur. Qaysi mol befarosat keldi? Har bahor. Salom. Sanjar, sekinroq haydamaysanmi? Haligi bu kuzatish. Ha, kapotni och. A? Kapotni och. Bor o'tir o'zim. Ha, ana uni asragan. Hali ham doddirligi qolmabdi-ya. Gapim bor. Kutaman. O'zim har joydaman, ko'nglim. Aya, buni qarang. Voy. Ha, bola. Dadam menga telefon berdilar. Endi ingliz tilini o'rganaman. Voy jonim. Ura! Dadasi. Bugun ha? Nima bugun? Piyola qilaman-da. Man sizda aylansin-da. Qarada lekin. Boring. Laylo. Ha? Kechagi bola kim edi? Voy, tanimadingmi? O'zimizni Qosim-ku. Qosim? Ha, yoshliginglarda rosa urushib yurardilaring. Yaxshi ko'rasanmi uni? Yaxshi ko'rasanmi uni? Nima? Qosim nima? Uy. Demak, ko'nglingda hech kim yo'q, shunaqami? Meni bunaqa narsalarga vaqtim ham, ishim ham yo'q. Tushunarli. Unda tez-tez ko'rishib tursak bo'lar ekan-a? Men ham hali qishloqda ancha bo'laman. Ey, menga qara. Bunaqa gaplaringni borib, ana shahardagi oyimchalaringga aytasan. Tushundingmi? Tur. Yo'q, men tushunmadim. Kechroq mashina tayyor bo'ladi. Ikrom akani o'zi kelsin. Sen kelishing shart emas. So'r endi. Hop. Yo'q. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Sen bu yerda nima qilyapsan? Obbo. Qosim, senga nima kerak? Yaxshimisan, Laylo? Sekinroq haydasang bo'lmaydimi? Yo'q, o'zi bugun senlarga nima bo'lgan? Bor yo'lingdan qolma. Ket. Sen bilan gaplashamiz. Sen nima qilib turibsan? Bor ket sen ham. Hop. Tosh ko'chalarga sochdim. To'rt devorning ahmoqlar. Ichida dunyo. Anov kelyapti. Hoppa. Bo'libdi. Ha? Gaplashib olishimiz kerak. Tinchlikmi bolalar? Sen kelguninggacha tinchlik edi. Ajratib yuboraman, bitta suqib olgin. O'zim bilaman. Xo'p, bo'pti, bo'pti. Ana kuchuk senikimi? Ha, meniki. Nima edi? Yo'q, prosta o'zingga o'xshar ekanda. Nima kulasan? Nimasi kulgili bo'ldi hozir? Shunchaki kuldim. Nima senga ochib qo'yibdimi? Nima kulaverasan? Yo'q, har safar asabimni so'rasan. Kulaman. Kulish shartmidi? Xo'p, mendan qara, hozir. Ko'zlaringga qara, nimaga qarayapsan? Senga nimaga kulasan? Nimaga kulasan deyapman? Nima Nima, jim turolmaysanmi? Jim tursang bo'lmaydimi? Senga gapirmang. Nima deysan? Anor ketdi. Bo'libdi. Telefon. Telefon qayerda qoldi? Voy. Mashina qolib ketdi-yu. Sanjar! Va Sanjar! Ov! Layloni ustaxonasidan mashinani o'zing olib kelgin. Aha, xo'p. Qarada lekin. Baribir ekanmiz. Ilojimiz yo'q. Paroli 4-0. Men Ikrom aka kelsin degandim. Nega sen kelding? Ha, tog'am haligi paxta sug'arishga ketuvdi. Dovdir, telefoningni ham tashlab ketibsan. Sen nima menga bunaqa qo'pol muomala qilyapsan? Menmi? Ha, sen. O'zing-ku shilqimlik qilgan. Menmi? Qachon shilqimlik qildim? Tez-tez ko'rishib turaylik. Men u gapni to'g'ri ma'noda aytdim, maylimi? U gaping to'g'ri ma'noda emas edi. Ingliz tilini o'rganyapsanmi? Ha? Sen qayerdan bilding? Bildim-da. Xohlasang o'rgatishim mumkin. Senmi? Ingliz tilini bilasanmi? Yes, I know. Aha. Tushunarli. Demak, o'rganishing kerak. O'rganasanmi? Bilmadim. Qachon vaqting bo'ladi? Ertaga bitdan keyin. Ertaga. Ha. Aniq borasanmi o'rganishga? Ha. Borasanmi? Ha. Ketavering bunda. Olib ket. A, bo'lmasa, ay. Ay, qo'lim. Dodir. Sanjarjon. Turing. Oz qoldi. 5 minut o'g'lim, 5 minut. Ay, turing. Sanjar. Ay, qo'lim. Voy, Layloga nima qildi? Kecha anu Layloni. Laylo? Laylo? Voy, Soat necha bo'ldi? Allaqachon tong otib ketdi. Uf, keling, nima yo'qotmaysiz vaqtliroq? Qaydan bilay? Bo'g'irsoq pishirib qo'yganman, yeb ketmaysizmi? Yemayman, kerak emas. Voy, tavba qilsam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizga ingliz tilini o'rgating. Ingliz tilini o'rganmoqchimisizlar? Mayli, o'rgataman. Qaranglar, faqat daftar ruchka olib kelasizlar, maylimi? Sizlar bilan soat 5 da ko'rishamiz. Kelishdik a? Boringlar. Voy! Bugungiday ko'kdan Salom. Kechikding. Ha, bilaman. Endi ketmoqchi bo'lib turgandim. Yo'q, men anu haligi ozgina. Ha, bo'pti. Nimadan boshlaymiz? Shu. Menga qara. Qanchaga o'rgatasan o'zi? Voy. Men sendan pul so'radimmi? Hamma narsani qiymati bo'ladi. O'shancha so'radim. Aytur, uyalma. Keyin mana qilamiz. Men senga ingliz tilini o'rgataman. Sen menga ot minishni. Kelishdik? Aniqmi? Aniq. Kelishdik. Faqat hamma gaplarimni diqqat bilan eshitasan. Aql o'rgatish yo'q. Xullas, bu Ibrat farzandlari. Bu yerda deyarli dunyodagi hamma tillar bor. Aylaydi mayib. Biz yurgan yo'llarni birga jamlasak, borib kelish mumkin oyga piyoda, lekin bag'rimizda ko'ngil jon sarak. Qosim, bu gaplardan Bor. Foyda. Hozircha shular. Ha, Laylo. Haligi men sen Kech tushib qoldi. Uyga borishim kerak. To'xta. Haligi nimaga o'zi ingliz tilini o'rganyapsan? Shunchaki o'zim uchun. To'g'ri qilasan. Bilsang agar qiz bolaga ustaxonada ishlash Bilaman. yarashmaydi. Lekin shunga majburman. Ha, ertaga soat 5 da bo'shayman. Tushunarli. Bilasanmi nima? Nima? Nimaga sen har doim chiroyingni mana bu qo'polliging orqasiga berkitishga harakat qilasan? Nima demoqchisan? Nima demoqchiman? Agar o'zingga meni ko'zim bilan bir marta qaraganingda edi, bilarding qanchalik chiroyliligingni. Laylo!